Uydirilgan din va Qur'ondagi din. 15-bob. Tariqatlar. Qur'ondagi din bilan uydirilgan dinni farqlarkan, mutlaqo teginish lozim bo'lgan yana bir muhim mavzu bu tariqatlar mavzusi. Yuzlarcha tariqat bor. Ularning Qur'ondagi islomdan uzoqlashishda qanchalik olislab ketgani ham ma'lum. Ammo biz bu kitobda ko'zlagan maqsadimiz doirasidan chiqmoqchi emasmiz. Faqat ulardagi shayxlarni ulug'lab tortishilmas darajaga chiqarish kabi aksariyat tariqatlarda uchraydigan mushtarak sifatlarga to'xtalamiz xolos. Tariqatlardagi degeneratsiya. Payg'ambarimiz yagona murshid va diniy mavzularda tortishilmas yagona mo'tabar manba bo'lgan davrda islomiy yagona muassasa jami edi. Ibodatlar, ta'lim va xizmat butun dunyoga yoyilgan bir faoliyat edi. Bu faoliyatlarning markazi esa jami edi. Payg'ambarning hayotlik chog'ida, hatto 4 xalifa davrida ham jami tashqarisida ribot, zoviya, xonaqo kabi boshqa diniy maqomlar, makonlar bo'lmaganini tariqat mansublari ham tan oladi. Ilk tariqat hijriy 150-chi, ya'ni milodiy 760-yillar orasida Shom yaqinlarida qurilgan. Biroq tariqatlarning yoyilishi 100 yillab o'tib sodir bo'lgan. Ilk tariqatlar ilmlar akademiyasi, askariy xizmat, hatto xastalarni davolash kabi anchagina xayrli ishlarni qilgani, musulmonlarni Alloh sevgisi va xushxulqli inson bo'lishlari uchun muhim hissa qo'shgani ham haqiqat. Ammo bu an'ana ichidan kelgan muhim ismlardan bo'lmish Qushodali Ibrohim aytganidek, zamonlar o'tib bu xonaqohlar mayxona va islovatxonaga aylangan. Qur'onning amr va taqiqlariga aloqasiz minglarcha ritual va odatlarni din nomidan bu xonaqohlarda qilingani esa yana bir boshqa haqiqat. Butun bu zalolatlarni fosh etgan Qushodali Ibrohim yonib ketgan xonaqo o'rniga yangisini qurdirmagan va asrlar bo'yicha yashab kelgan xonaqohlarni yopish kerak va butun yer yuzini go'yo bir xonaqoh kabi ko'rib, Payg'ambarimiz davridagi kabi jami tashqarisida hech qanday diniy muassasa qoldirmaslik kerak. Qur'ondan tashqaridagi wird va tariqatlarning maxsus duolari o'rnini Qur'onga va Qur'onda kelgan duolarga bo'shatib berishi kerakligini yoqlab chiqqan. Tariqatlarning o'rtaga chiqishi hijriy 150-yillar deyilsa, bugungi ma'nosi bilan bilganimiz tariqatlarning korporativ tizimlar o'laroq shakllanishi hijriy 600-yillarga to'g'ri keladi. Korporativ xarakterga ega ekani tan olingan ilk tariqat bu Qodiriylik tariqatidir. Qodiriylikning asoschisi Abdulqodir Giloni yoki Jiloni hijriy 562-yilda vafot etgan. Boshqa yana bir necha misollar, masalan, Rifoiylik Ahmad Rifoiy vafoti hijriy 578. Bektoshiylik Hoji Bektosh vafoti hijriy 669. Mavloviyya Jaloliddin Rumiy vafoti hijriy 672. Xilvatiyya Akmaliddin Hovati vafoti hijriy 750. Naqshbandiyya Bahouddin Naqshband vafoti hijriy 791. Shayton kimning murshidi? Tariqat arabcha tariq, yo'l ma'nosini bildiradi. Bu kalimadan tuzilgan tariqat esa yo'l, yo'nalish, uslub, tarz kabi ma'nolarni bildiradi. Tariqatlar Allohga yetishmoq uchun bir yo'ldir, bir majburiyat emasdir deya yumshoq izohlarla tariqatga bog'liqlikni ta'rif etgan tariqatchilar bor. Biroq tariqat tobiylari murshidi bo'lmaganning murshidi shaytondir yoki shayxi bo'lmaganning shayxi shaytondir, piri bo'lmaganning piri shaytondir kabi uydirma hadislarni olib, tariqatga kirishni, tariqat shayxini murshid qabul etishni diniy vojibot va oxiratdagi najotning eng muhim sharti deya taqdim etishadi. Ulardan so'rasak, 100 yillarcha tariqatlar yo'q ekan, musulmonlar nima, noqis musulmonlarmidi? Tariqat shayxlari yoyg'in bo'lmagan bu ilk davrlarda musulmonlarning murshidi kim edi? Shaytonmidi?
Qur'on oyatlari to tariqat shayxlari chiqquncha musulmonlarning ma'naviy rivojiga rahbarlik etishda yetarsiz edimi? Aks holda tariqatlarga kim muhtoj edi? Qur'onga ko'ra, Qur'on din borasida hamma narsani mufassal ochiqlaydi. Payg'ambarimiz esa Qur'onda ergashing deya amr etgani yagona insondir. Vaholanki tariqatlar son-sanoqsiz shayxlarni tortishilmas kishi e'lon etadi. Bu shayxlarning atrofidagilar eng to'g'ri yo'ldagilar va oxiratdagi najoti ham kafolatlanganlar. Boshqa kimsalar esa hammasi adashgan va do'zaxiy sinfida qoldirilgan. Shuning uchun tariqat shayxlariga ergashish dinning eng muhim sharti sifatida qabul ettirishga harakat qilingan. Bu shayxlarning ko'pini Mahdi yoki Iso-i Masih deya e'lon etilishi nafaqat o'tmishdagi, balki bugungi ko'plab tariqatning ham haqiqatidir. Har shaharda, har qishloqda va hatto har mahallada bunaqa nusxalarni uchratish mumkin. Ularning ko'pchiligi ergashganlarni o'ziga qul qilib olgan. Tobilarini ham ruh dunyosini hamda kissasini kasod qilgan kishilardir. Bu jihati bilan bu shayxlar Qur'onda qoralangan Yahudiy va Xristian din peshvolarining dinimizdagi nusxalaridir. Ey iymon keltirganlar, ahbor va ruhbonlarning ko'pchiligi xalqning mollarini nohaq yo'llar bilan yeydi va Allohning yo'lidan to'sadi. Tavba surasi 34-oyat. Shayxga ko'r-ko'rona itoatning eng muhim qoidalaridan biri murid shayxiga o'zini xuddi g'assol qo'liga topshirilgan o'lik kabi taslim etishidir. Qur'on aqlingizni ishlating deyishiga qaramay, tariqatlarda ko'r-ko'rona itoat tariqatning asosidir. Tariqat tobilariga aqllarini bir chetga uloqtirib shayx etagini tuting. Bu yo'ldan aqlla borilmaydi deyiladi. Bu prinsipni qabul etib shayxga ergashgan kishini shayxing Mahdi yoki Iso-i Masih deb ishontirgach, bundan buyon shayx dunyodagi eng ulug' inson deya insonlarning bor budini o'marib olishiga ham, dinga qilayotgan ilova va teskari fatvolariga ham ishontirish g'oyat oson kechadi. Bo'lib ham kishi aqlni bir chetga uloqtirish shartini qabul etganidan keyin universitetni bitirgan murid bilan savodsiz, hatto o'qish yozishni ham bilmaydigan murid ayni martabaga tushadi. Shu bois tariqatlarda ba'zi oliy ma'lumotli kishilar uchrab qolsa, ajablanmaslik kerak. Chunki bu kishilar tariqat talabiga ko'ra aqlini bir chetga uloqtirgan va shayxga o'likdek taslim bo'lgan odamlardir. Buning natijasi esa diplomli bilan savodsiz, bilgan bilan bilmagan orasidagi farqning tamoman yo'q qilinishidir. Izlanish va tekshirish o'rniga laqqa yutish, tadabbur va tafakkur o'rniga taqlid asos bo'lgach, tariqatdagi hammaning e'tiqodi, hayotga ko'z qarashi va dinga va Allohga munosabati tamoman shayxi bilan bir xil bo'ladi. Hatto ko'pincha aqlni tashla degan prinsip qabul ettirilgani uchun shayxdan ko'ra bilimli va madaniyatli kishilar ham men bilmayman, shayxim bilur. Shayxim aytsa bordir bir hikmati kabi izohlar bilan shayxning eng absurd izohlarini ham laqqa yutaveradi. Yaqin zamonlardan tragikomik ko'plab izohga yuzlarcha tariqat tobesining sirf shayxim dedi deya ishonganiga misollar ko'p. Bir shayx Amerikaga g'azab qilib fazodagi sun'iy yo'ldoshni qulatdi deya shayxning muridlari buyuk bir g'ururla og'iz ko'pirtiradi. Yana bir boshqa shayx esa Kiprda eshitilgan va avvaliga sababi aniqlanmagan baland bir ovozni ajdarho deya e'lon etganida oliy ma'lumotli muridlar ham darhol qabul etadi. Uchinchi bir shayx esa muridlariga nafslaringizni tarbiya etaman deya o'zining jinsiy organini o'ptiradi. Albatta samimiy musulmon bo'lib o'z tobilariga islomning haqiqatlarini anglatgan va erishgan obro' e'tiborini suiiste'mol etmagan tariqat shayxlari ham yo'q emas. Biroq bu yerdagi mavzu ko'r-ko'rona itoatni o'rnatgan aynan tariqat sistemasi ekanini ko'ra olish va mazkur tariqatni tuzatish uchun birgina shayxni almashtirish yetarli emas, balki yagona yechim bu botil sistemani tubdan barham toptirish ekanini ko'ra olishdir. Lekin tariqat ichki qurilmasini va shayxga bog'liqlik falsafasini bilmagan hatto ma'lumotli va madaniyatli muridlar ham bu absurdlarga ishonib yurishini tushunish baribir qiyin.
Faqat agar tariqatga kirganlar aqllarini bir chetga tashlab, aksariyati psixologik va psixik muammosi bo'lgan shayxlarga taslim bo'lishi va tafakkur emas taqlid deb turishini e'tiborga olsak, buning sababi ayon bo'ladi. Tariqatga kirganlarga berilgan tariqat tarbiyasini anglash uchun bir muridga berilgan 7 moddalik ro'yxat bor. Shuni ko'raylik. Murid tariqatga kirarkan shu 7 moddaga ergashishi shart va zarur. Birinchi, murshidga, ya'ni piringa to'liq taslim bo'l va hech kimni undan ustun bilma. Ikkinchi, doim hushyor va ogoh bo'l. Uchinchi, shayxing xizmatida ixlosli va fidokor bo'l. To'rtinchi, so'zingda sodiq va ishonchli bo'l. Beshinchi, molingni va mulkingni shayxing xizmatiga ber. Oltinchi, murshidning, ya'ni shayxning yoki pirning va tariqatning sirlarini maxfiy tut. Va yettinchi, murshiding yo'lida jon fido etishga har on hozir bo'l. Laqqa tushirilgan muridlar. Tariqat mantig'ini anglarkan, ikkinchi moddani anglash qiyin tuyulishi mumkin. Nuqul aqlni rad etib bir chetga uloqtiradigan, shayxga ko'r-ko'rona ergashishni istaydigan tariqatlar nega endi muridlaridan zakovat va aql idroq qobiliyatiga ega bo'lishni istab qoldi? Har holda bu yerda 5-moddada aytilgan mol-mulk ko'proq qo'lga kiritish uchun ishlatiladigan zakovat va xushyorlik murod etilgan bo'lishi ehtimoli bor. Nima bo'lganda ham murid qanchalik puli ko'p bo'lsa, tariqatga shuncha foyda. Muhammad Iqbol bu manzaraga shayxparastlik ma'nosidagi shayxizm nomini bergan. Bu degani Alloh nima deydi, Qur'on nima deydi mantig'i o'rniga shayx hazratlari qanday buyurdi, bizning tariqatimiz nima deydi qolipidagi zehniyat. Iqbolning boshqa yana bir izohi bor. U quyidagicha: xonaqohlarda shaxsiyat yaratmoq va yetishtirmoq imkoni qolgan emas. Bu rutubatli olov, ya'ni alanga sochishi imkonsiz. Albatta, barcha tariqat va barcha shayx bir xil emas. Biz qarshi chiqqan narsa tariqatlardagi umumiy zehniyat. Qur'onda bilmagan narsani ortidan ketish taqiqlanadi. Chunki bundan javobgarlik bor. Isro surasi 36-oyatda. Vaholanki nisbatan eng durust tariqatda ham kishilar shayxlariga tobe bo'ladi va tariqatlarning oqibati shayxning insofiga qoldiriladi. Insonlar ilmni emas, balki taqlidni o'rganadi. Uslub aqlni bir chetga uloqtirish bo'lgach, sanab o'tganimiz eng noxush misollar ham yuziga chiqishi aslo ajablanarli bo'lmaydi. Tariqatlardagi cho'pchaklar. Shayxga so'zsiz itoat tariqatning eng muhim sharti. Mana shunga erishish uchun muridlarga qator hikoyalar anglatiladi. Masalan, bir shayx bir muridiga borib, otangni kallasini olib kel debdi. Murid ham zohirda o'ta g'arib bo'lgan bu talabni shayxiga bo'lgan ishonchi sababli bir hikmati bordir deya ijro etadi. Bir payt qarasa, onasi bilan yotganida uzib olgan bosh otaning boshi emas. Onasi bilan zino qilayotgan boshqa birovning kallasi. Shayx uzoqdan karomati bilan bu holatni bilib, muridini sinamoq uchun hikmatini aytmasdan buyurgan ekan. Mana shunaqa hikoyalardagi shayxlar muridga haromni amr etsa ham, uning amriga itoat etilishi, chunki buning mutlaqo bir hikmati bor ekani talqin etiladi. Vaholanki bir musulmon bunday iddao etgan kishiga qarab, men bunday bir haromga qo'l urmayman. Alloh bir jonni o'ltirishni harom qilgan. Mendan bunaqa gunohni qanday qilib talab etasan, deyish kerak. Holbuki tariqatlarda shayxga bunday qarshi chiqishlar esi joyida bir normal odamning emas, balki zaif iymon alomati sanaladi. Hikoyalar bilan muridni shayxning robotiga aylantirish doim qo'llanilgan bir uslub bo'lgani uchun yana bir mashhur hikoyani keltiramiz. Bir kuni Hoji Bayram Valining muridi ko'pligidan hasadi kelgan zamonasining hukmdorlari Hoji Bayram huzuriga kelib, bu haqda o'z xavotirini bayon etibdi. Hoji Bayram esa xavotir olmanglar, mening bor yo'g'i 1,5 ta muridim bor debdi. Kelganlarga buni isbotlash uchun Hoji Bayram ichkarida bir qo'y so'yib, qonini tashqariga oqqizibdi.
muridlarini esa tashqarida to'plabdi va hammasi navbat bilan birma-bir kirishini amr etibdi. Hamma qo'rqib tumtaraqay qochib ketibdi. Faqat bir ayol va bir erkak qolibdi. Shariatda erkak bir, ayol yarim sanalgani uchun haqiqiy muridlar mana shu 1,5 murid emish. Bu hikoya aytilib, muridlarga mana shu haqiqiy muridlar kabi bo'ling. Shayxlar sizni o'ltiradigan bo'lsa ham o'zingizni taslim eting deya uqtiriladi. Aqlni bir chetga uloqtirib, shayxi haromga buyursa ham bordir bir hikmati deya bo'yin egadigan kishilar bo'lib yetishgan muridlar endi shayxlari qanday musulmon bo'lishni istasa, ana shunday musulmon bo'ladi. Bu kabi holatlar oqibatida shayxlarni rad qilish, xristianlik va musaviylikdagi zalolatlarning yana bir o'xshashi musulmonman deganlar tarafidan sodir etilmoqda. Allohning yonida ahbor va ruhbonlarini rad qilib oldilar deyiladi. Tavba surasi 31-oyatda. Qur'on o'rniga shayxga tobi bo'lganlar Qur'onni faqat o'liklar orqasidan va yana o'zlari tushunmagan tilda o'qiydi. Qur'onning ma'nosi o'rniga tajvid va ohangiga ahamiyat beradi. Shuning uchun bu oyatdagi ogohlantirishni afsuski anglamaydi. Qur'onni rahbar kitob o'laroq emas, balki o'liklar ortidan o'qiladigan bir o'qish kitobi sifatida ko'rishadi. Robita nomli absurd. Eng g'arib holatlardan yana bittasi shayx bilan qilingan robita. Turkiyada eng yoyg'in tariqat bo'lgan Naqshbandiylikning eng muhim amallaridan biri robita. Robita quyidagi shaklda qilinadi. Murid tahoratli holda va qiblaga qarab o'tiradi. Shayxining ikki qoshi orasini hayolida jonlantirib, Allohni zikr etadi. Robita orqali shayx va murid orasida doimiy bog'lanish hosil qilinadi. Kameralar ijodidan keyin robitani fotosuratga qarab qiladigan zamonaviy texnologik naqshbandiylar ham chiqqan. Bu robitaning izohi o'ziga o'xshagan ajoyib. Robitasiz zikr o'rniga zikrsiz robita yaxshiroq. Zikr va robitadan birini tark kerak bo'lsa, zikrni tark etmoq ko'proq uyg'undir. Chunki zikrsiz robita yetishtirur, ammo robitasiz zikr yetishtirmas. Robita bo'limini nega alohida ayirdik? Eng yumshoq ifoda bilan aytganda, absurd deyiladigan bu uydirma Qur'ondagi dinga yaqindan ham uzoqdan ham aloqasi yo'q. Tariqatlarda ishlatiladigan ba'zi tamal ifodalarning Qur'ondagi ishlatilishiga qarasak, oradagi ulkan farqni va aloqasizlikni osonlikcha ko'rish mumkin. Masalan, shayx kalimasi Qur'onda qariya, keksa odam ma'nosida keladi. Masalan, Hud 72, Yusuf 78, Qasos 23 yoki Mu'min 67. Qur'onda vali kalimasi do'st, yaqin inson kabi ma'nolarda keladi. Avliyo esa bu kalimaning ko'plik shakli xolos. Qur'onga ko'ra har bir musulmon Allohning valisi. Alloh ham har bir musulmonning valisi. Buning uchun qarang, mana Baqara 257, Oli Imron 68, Moida 55, A'rof 196, Tavba 71. Kofirlar esa shaytonning valisi, barcha kofirlar bir-birining valisi. Niso 76, Niso 119, A'rof 27, Nahl 16. Mutlaq ma'noda haqiqiy do'st, haqiqiy vali faqatgina Alloh taolodir. Barcha do'stlar unga nisbatandir. U holda undan boshqa haqiqiy vali, haqiqiy do'st yo'q. Baqara 107, Tavba 116, Furqon 18, Zumar 3, Shuara 9. Ko'rib turganimizdek, Qur'onda 80 dan ortiq o'rinda kelgan vali yoki avliyo kalimalari hech bir joyda bugun xalqqa taqdim etilgan supermen tariqat kattalari ma'nosida emas. Bu avliyolarning, shayxlarning, pirlarning ko'rsatgan favqulodda holatlari ma'nosidagi karomat kalimasi Qur'onda umuman kelmaydi. Karomat kalimasi bilan ayni o'zakli kof, ro, mim o'zakli kalimalar Qur'onda mavjud va bu kalimalar bilan Allohning jo'martligi, bergan rizqlari mo'l ekani, ammo supermen shayxlarning super talantlari degan ma'no aytilmaydi. Masalan, Naml 40, Anfal 4, Isro 70, Yosin 11. Tariqatlardagi aylanish raqslari
samoa, musiqiy dinning bir parchasi ekani iddao etilmaguncha hech bir zarari yo'q deb hisoblaymiz. Chunki Qur'on bularni na taqiqlagan, na buyurgan. Bu amallar ibodat deya taqdim etilmasa kifoya. Ammo afsuslar bo'lsinki, ko'plab tariqatda bu kabi amallar go'yoki diniy vojibot kabi tanitilgani sir emas. Biz qarshi bo'lgan jihat mana shu. Yo'qsa musulmonlar albatta vaqf, uyushma va jamiyatlar kabi ijtimoiy tashkilotlar qurishi va bularning ichida bir iyerarxiya tuzishi o'z ixtiyorlarida. Bu tashkilotlarda she'r o'qish, musiqa tinglash, samoa, san'at, yig'ilish, ko'rgazma va hokazo uyushtirishlari g'oyat tabiiy. Biroq g'ayri tabiiy bo'lgan jihat shuki, tariqatlarda ba'zi insonlarning tortishilmas e'lon etilishi Qur'onda o'rin olmagan o'z amallarini din deya taqdim etishidir. Tariqatlarning yana bir boshqa zarari dinimizni bir mashaqqat va riyozat dini kabi tanitishlaridir. Hinduizm ta'limotlarini va hindu tariqatlarini eslatuvchi sun'iy riyozatlar bilan muridlarini tarbiya etamiz degan tariqatlar insonlarni qorong'u xonalarda uzun muddat och va suvsiz qoldirib, ularni iztirobga solib, qancha kishilarning ruhiy salomatligini buzib kelgan. Ruhiy salomatligi buzilgan bu insonlar ko'rgan gallyutsinatsiyalar esa bu kimsalarning ustunligiga, avliyo ekaniga yo'yiladi. Holbuki Qur'onda hech bir payg'ambarning yoki bir mu'min musulmonning o'ziga bunday sun'iy iztiroblar chektirib, o'z-o'ziga qiynoqlar qo'llanishi yo'q. Qur'onga ko'ra Alloh taolo bandasini imtihon etish uchun balo va mashaqqatlar beradi va bu balolarga mu'minlar sabr qiladi. Biroq bu balolar hayotning tabiiy oqishida inson qarshisiga chiqadi. Yo'qsa riyozat bo'lsin deya, iztirob bo'lsin deya inson o'z-o'zini qiynoqqa solishi dinimizning yagona manbai bo'lmish Qur'onda tayana oladigan hech bir dalili yo'q. Dedilarki, Robbimiz, haqiqatan biz boshliqlarimizga va kattalarimizga bo'ysungan edik. Ular esa bizlarni to'g'ri yo'ldan ozdiribdi. Robbimiz, sen ularga azobni 2 hissa qilib ber va ularni ulkan la'natlash bilan la'natlagin. Ahzob surasi 67-oyat. An'anaviy din tobiylari ota-bobolaridan qolgan mazhablarga hech bir aqliy o'lchovlarga tayanmasdan turib ergashadi. Bu tobiylar mazhab kattalarining qanchalik zakiy, qanchalik ustun axloqli ekani haqida hikoyalar to'qib, tobiyliklarini mashru qilmoqchi bo'lishadi. Ularga ko'ra kattalar, ya'ni mazhab imomlari hamma masalani hal etib, tayyor qilib ketishgan. Ularga ergashish qolgan xolos. Ularning fatvolarini tekshirish, tortishish, savol ostiga olish adabsizlik. An'anaviy din tobiylarining dinni to'g'ridan to'g'ri o'rganadigan yagona manba tariqat shayxlari. Tariqatdagi bu shayxlarga ko'pincha pir, hazrat, shayx, alloma kabi unvonlar taqishadi. Vafot etgan mazhab imomlariga nisbatan bu hazratlar tirik din manbalaridir. Bu pir va shayxlarga ergashishdagi tamal mantiq ayni aqlni ishlatmasdan tobe bo'lish, tekshirmaslik, savol ostiga olmasdan ularning gapiga ishonish. Vaholanki yuqoridagi Ahzob 61-oyatda ko'rganimizdek, ko'pchilik insonning to'g'ri yo'ldan ozishiga sabab kattalarga ko'r-ko'rona itoat va bog'liqlikdir. Aql ishlatish o'rniga taqlidni dinlashtirish, ota-bobolar yo'lini tutish va ko'pchilikka ergashish va kattalarga taslim bo'lish orqali to'g'ri yo'lni topish ehtimolini Qur'on qabul etmayapti. Qur'on din manbai sifatida o'zidan boshqa na biror shayxga, na bir mazhabga, na bir hadisga va na bir tariqatga izn bermagan. Qur'onga ko'ra to'g'ri yo'lga erishish uchun, siroti mustaqimga erishish uchun aqlni o'chirib kattalarga ergashish emas, balki Allohning kitobiga kelish va uning ustida teran tafakkur etish lozim. Axir ular Qur'on ustida fikr yuritmaydilarmi? Niso 82. Oyatlarni tafakkur qilishlari va aql egalari eslatma ibrat olishlari uchun biz senga nozil qilgan bir muborak kitobdir bu. Sod 29. Agar aql yuritsangizlar, sizlar uchun oyat alomatlarini aniq ravshan qilib berdik.
Ali Imron 118. Yana bir ulkan muammo shuki, tariqatlarning ko'pchiligi tasavvuf aqidasini tashishiga sabab bu aqida nomidan o'rtaga qo'yilgan ko'pgina yaxshi narsalar bilan birga islomning ruhiga aslo mos kelmaydigan talqinlarni ham bu aqidaning mashhur ismlari yuz xotiriga qabul etishavergan. Birgina misol Muhiddin ibn Arabiy, tasavvuf tarixidagi eng mashhur ism. Qarang nima deydi bu Ibn Arabiy. Alloh menga hamd aytadi, men esa unga. U menga ibodat qiladi, men esa unga. Bir holda men uni iqror eturmen, ashyodagi rangoranglik va farqlilikni ko'rgach esa inkor eturmen. Bu Ibn Arabiyning Fususul Hikam asarida keladi. Ibn Arabiy bunga o'xshash ifodalari to'la kitobi shaxsan payg'ambar tarafidan berilganini iddao etadi. Allohga ochiq haqorat bo'lgan bu so'zlarni qutqarishga urinib, Ibn Arabiy va boshqa tariqat va tasavvuf sir asrorlari va hikmatlari deya ta'vil etmoqchi bo'lishadi. Hatto buni haqorat deganlarni qalb ko'zi ko'r va bu so'zlardagi chuqur ma'nolarini fahmlay olmaslikda ayblashadi. Tariqat tobilarining ko'pchiligi o'z aqidasidan boshqalarni osonlikcha kofir e'lon etaveradi. Afsuski, tariqat va tasavvuf o'z tobilarining aqllarini mana shunday ko'r qilib qo'ygan. Mazhab kattalari agar Qur'onga iymoni bo'lsa, bu kabi haqoratlarga eng keskin shaklda qarshi chiqishi kerak edi. Ammo aksincha, bu shaxslarning yuz xotiriga bu haqoratlarni islomiy aqidaning bir parchasi kabi ko'rsatib, Qur'onning keltirgan sof va pokiza dinni buzib loyihalaydi va o'z tobilarini ham shunga majburlaydi. Shayxini uchirgan muridlar. O'lgan shayx qabrida qilingan g'aroyib xatti-harakatlar, latta bog'lashlar, ta'zim va sajdalar tamoman sharmandalik manzaralaridir. Shayxlarning ko'pchiligi o'lmasidan oldinoq tariqat jilovini yo o'g'liga, yo kuyoviga, yo ukasiga meros qilib beradi va umuman moddiy va ma'naviy ishg'ol tizginini oliya monopoliyasiga aylantiradi. Tariqatdagi son-sanoqsiz razolatlar zanjirida bu bir halqa xolos. Vaholanki dinimizga ko'ra omonatni ahliga berish kerak, qarindoshga emas. Muridlarga ham beriladigan avliyolik martabalari shayxlarga o'ta bo'rttirilgan shaklda beriladi. Shayxlarning karomati deya shunday hikoyalar aytiladiki, Qur'ondagi payg'ambarlar mo'jizasidan ham oshib o'tadi. Xalq orasida shayx uchmas, murid uchirar degan gap bejiz aytilmagan. Bu farqli tariqatlardagi muridlarning bir-biriga qarshi maqtanish mexanizmini bildiradi. Eng ko'p va eng katta karomatni ko'rsatgan shayxning muridi bo'lishni, g'ururini tatishni istagan muridlar har gal shayxlarini boshqa shayxlardan yana biroz balandroqqa, yana biroz uzoqroqqa uchira bu poygani avj oldiradi. Hayvonlarni, insonlarni tiriltiradigan, dengizlarning, ummonlarning ustida yuradigan, bir vaqtning o'zida bir nechta joyda ko'rinadigan hammasi o'sha shayxlari. Supermen shayxlar qalbidagini biladi. Hodisalarni uzoqdan pult orqali boshqaradi. Bir qarashla hidoyatga soladi, xohlaganini jin yoki boshqa yo'llar bilan uradi, suflash, tuflash, dam solish, bir kalima bilan shifolar sochadi, bir teshigi bilan odamlarga nurlar yog'diradi. Shayxlardan bu karomat, mo'jizalar zohir bo'lgach, qaysi murid shayxiga e'tiroz bildira olsin, shayxning lofini tortishi olsin, aqlini ishlata olsin. Eng yaxshi murid ko'zni chirt yumib bo'yin egadigan murid. Aksariyat tariqat ta'siri ostida qolgan kishilar afsuski izlanish, tekshirish va aql ishlatish o'rniga faqat taqlid va mutelikni buyuradigan bu tariqatlarni onglariga urgan kishanlaridan qutula olgan emas. Agar tekshirib ko'rilsa, bugun musulmon xalqlar ma'lum peshvolarni xatosiz va tortishuvsiz din ilmlari manbai qabul etishlarining sababi musulmon dunyosida 100 yillardir chuqur ildiz otgan tariqatlarga va ularning shayxlariga ko'rkorona ergashishi ekanini ko'rish mumkin. Xotinlarga o'xshab kulaverma kabi bu hayotda kulish, zavq olish kabi fitriy ehtiyojlarni ham taqiqlaydigan iboralarni kelib chiqishi yillardir tariqatlar ta'sirida shakllangan tarbiyaning zohiri ekanini anglash mumkin. Xulosamiz shuki,
tariqatlarning bergan bunday tarbiyasi an'anaga aylanib, bugun tariqatga aloqasi bo'lmagan kishilarning ham hayotida chuqur iz qoldirgan. Mashaqqatdan madad, izdirobdan savob umid qilishni, bir insonni haddan ziyod ulug'lab, unga ko'r-ko'rona ergashishni talab qiluvchi tariqatlar Qur'onning talabi bo'lmish aql ishlatuvchi inson qarshisidagi eng katta to'siqlardir. Qur'ondagi dinni zohir etilishi uchun Qur'onga qaytish, undan tashqari barcha din manbalarini, rivoyatlar, hadislar, fiqh va masala kitoblari, mazhab fatvolarini Qur'on qarshisidan supurib tashlash shart bo'lganidek, tariqat va shayxlar ham bular qatoriga kiritilishi kerak. Shundagina dindoshlarimiz payg'ambarning va ilk 4 xalifaning davrida bo'lgani kabi Qur'ondan boshqa din manbasi bo'lmagan, jomidan tashqari alternativ diniy muassasasi bo'lmagan, shayx kabi Alloh va banda orasiga kiruvchi vositachi ruhbon sinfini ham tan olmaydigan, Allohdan o'zga hech kimga taslim bo'lmaydigan, qalb bilan birga aqlni ham ishlatadigan va yolg'iz Allohga qullik qiladigan shaxslarga aylanadi. Ogoh bo'lingizki, din yolg'iz xolis Allohningdir. U zotdan o'zga avliyolarni olganlar aytadiki, biz ularga faqat bizni Allohga yaqinroq qilishlari uchun ibodat qilamiz. Shak shubha yo'qki, Alloh ular ixtilof qilayotgan narsalar xususida ular ustida hukm qilgay. Shak shubha yo'qki, Alloh yolg'onchi va nonko'r kimsalarni hidoyat qilmas. Zumar 3. Sizlarga Robbingizdan nozil qilingan narsaga ergashing, avliyolarga ergashmang. Kamdan kam pand nasihat olursiz. A'rof 3.